Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körmeler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertifindeki en muhim haberlerine huzuruna sunumuz. Kınım istiklalar ekranımız olsun. Ürümçi kırgıncılıkının 15 yıllık hatırı günü de İstanbul'da zor gölemlik namayış ötküzüldü. Bundan 15 yıl burunki 5-nji iyulda yuz bergen Xitoyning Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatining tipik namoyandasi bo'lgan 5-nji iyul Urumchi qirg'inchiligini xotirlash, shahidlarni yod etish Xitoy navbatda izchil ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga qarshi g'azab nafratni bildirish uchun Istanbuldagi Xitoy bosh konsulxonasi oldida axborot e'lon qilish yig'ilishi va keng ko'lamli namoyish o'tkazildi. Namoyish xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligining tashkillashi bilan o'tkazilgan bo'lib, Xitoyning Istanbuldagi bosh konsulxonasi oldiga yig'ilgan maydonni lixtosh qizg'an Sharqiy Turkiston xalqi va Turkiya xalqi oy yulduzlik ko'k bayroqni lapildatganicha Xitoyning 5-nji iyul Urumchi qirg'inchiligidagi vahshiyona bostirishiga va navbatda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga qarshi shiorlarni to'plashdi. Namoyishda 5-nji iyul qirg'inchiligining suratlari tushirilgan plakatlar ko'tarilib, maydonga yig'ilgan muxbirlarga Xitoyning qalliq bostirishi namoyon qilindi. Xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligining raisi Hidoyatulla O'g'izxon oldi bilan bayonot o'qidi. U Urumchi qirg'inchiligining o'tpiltisi bilan Shovgan qirg'inchiligini tilga olib o'tgandan keyin ayni vaqtda Sharqiy Turkiston xalqining Urumchida tinch namoyish qilganligini, ammo Xitoyning xalqni qalliq bostirganligini, Sharqiy Turkistondagi Xitoy oqqullarining bu jinoyatga kuch chiqarganligini, bu voqeaning amaliyotda Sharqiy Turkiston xalqining o'z haq-huquqlarini qo'g'dash va mustaqillikka erishish irodasini ko'rsatib berganligini qayd qilib o'tdi. U bayonotida yana Xitoyning yaqinqi yillardan beri Sharqiy Turkiston Xitoyda irqiy qirg'inchilikning barliq turlarini ijro qilayotganligini, islom dinini xitoychilashtirish terror siyosati ijro qilib 16 mingdan ortiq masjidni chaqiyotganligini, shuning bilan birga iqtisodiy kuchi va siyosiy ta'siri orqali har qaysi davlatlarning bu haqda ovoz chiqarishiga to'sqinlik qilayotganligini, xalqaro tartibning qalaymaqam bo'lishi sababli Falastin va Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilikning davom qilayotganligini, xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligi bo'lib sifati bilan har qaysi davlatlarni inson haqlari tashkilotlari va islom hamkorlik tashkilotini Sharqiy Turkistonda vakil turg'izishga xalqaro jamiyatni Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyatini to'sishga chaqiriq qiladiganligini ta'kidladi. Arqadan ilmiy va fikriy tadqiqot vaqti raisi doktor Ihsan Shanojax so'z qildi. U oldi bilan 15 yil burunqi bugungi kunda Xitoyning Sharqiy Turkistonda ijro qilgan qirg'inchilik jinoyatini asltib o'tdi. Arqadan Sharqiy Turkiston musulmonlarining tarixdagi shonliq kurash hayotini asltib, shuncha og'ir irqiy qirg'inchilik ostidami Xitoyning muntazam harbiy kuchiga qarshi bosh egmay qarishliq ko'rsatib kelganligini madhiyladi. U so'zining oxirida Sharqiy Turkiston musulmonlarining Rasulullohni ülge qilib Xitoyga qarshi harakat qilayotganligini, Xitoyning o'z harbiy kuchiga ishonganligini, ammo Sharqiy Turkiston musulmonlarining egasining Alloh ekanligini, oxirida cho'qim g'alaba qiladiganligini ta'kidladi. Arqadan Siyar vaqti raisi ustoz Muhammad Amin Yildirim so'z qildi. U zolimlarni va zulmni unutmaslik kerakligini, zolim va zulm unutilgan sari zulmning davom qiladiganligini bildirdi va barliq namoyishchilarni jaronglik holda takbiri tashriq o'qib, zolimga qarshi mazlumning yanada turish irodasini namoyanda qilishga yetakladi. Hamda Xitoy konsulxonasi oldida zolimga qarshi turganligiga Allohning guvohlik berishini, Allohdan zolimlardan qisos elishga muvaffaq qilishini umid qildiganligini ta'kidladi. Orqadan Sharqiy Turkiston ulamolar birligining raisi doktor Olimjon Bug'da so'z qilib, Xitoyning Sharqiy Turkiston xalqiga qarshi irqiy qirg'inchilik siyosati ijro qilayotganligini, ammo xalqaro jamiyatning bu vahshiy jinoyatga sukut qilayotganligini, Qozog'istonda o'tkazilayotgan Shanghay hamkorlik tashkiloti yig'iniga qatnashayotgan Turkiy davlatlarni Xitoydan ogohlantirganligini, agar Sharqiy Turkiston 2-nji Andalusga aylanib qolgan taqdirda Xitoyning ishg'oliyat navbatining boshqa Turkiy davlatlarga keladiganligini bildirdi. Orqadan jamoat arbobi Abduqodir Yapchan so'z qildi. U Xitoyning islom dini va musulmonlarga qarshi terror siyosati ijro qilayotganligini, Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik Falastindagi ahvoldan og'ir ekanligini, Xitoy aqallisi Uyg'urlarning qurbon hayitini o'tkazishiga, hatto musulmoncha salom qilishiga ruxsat qilmaganligini, buningdek bir qora kuchning butun dunyoga ofat ekanligini bildirdi. Namoyishga yana xalqaro turkistonliklar hamkorlik jamiyati raisi Burhan Kavuncu,
İHA İnsani Yardım Cemiyeti Yaşlar Bölümü Reisi Muhammed Cihat Çelik, Büyük Birlik Partisi İdare Hay'at Azası Kadir Turan, Ülke Ocakları İstanbul İdare Hay'at Azası Muratxan Kaplan, Alperen Ocakları İstanbul Şöbesi Hay'at Azaları katlaştı. Ahırda Dr. İhsan Şan Ocak'ın yetekçiliği de Şarkı Türkistan halkının Xtay'nın zulümünün kutuluşu, Xtay'nın şundaklı dünyadaki barlıq zalimlerinin halakiti, Gazze halkının mu zulüm ve kırgıncılıktan kutuluşu üçün dualar kılındı. Xtay armiyesini meşiklendirgen 4 şirket Suudi çeklemesi tizimlikigi kirgüzüldü. Amerika 6 şirketini Suudi çeklemesi tizimlikigi kirgüzgen bulup, bunun içinde 4 şirket Xtay armiyesini meşiklendiriş bilen münasibetlik iken. Fransiya Xalqara Radiosining xabarida bildirilishicha, Amerika hukumati 2 iyul bu haqda uqtirish e'lon qilgan bo'lib, Saudiya cheklamasi tizimligiga kirgizilgan 6 shirkatning ikkisi Xitoyda ekan. Ular dunyoviy mashiqni hal qilish loyihasi cheklik shirkati va kelgusi aqliy texnika cheklik shirkati ekan. Bildirilishicha, yuqorqi 4 shirkatning hammasi Janubiy Afrika Sinoq uchish akademiyasi bilan aloqa o'rnatganligi, G'arb davlatlari va Shimoliy Atlantik Axdi tashkilotining manbalarini ishiltib, Xitoy armiyasini mashiqlandirgan gelliki sebeplik tizimliki kirgüzülgen. Amerika hükümetinin uxturuşu diyene kalgan iki şirketinin Arap Birleşme Halipiliki dihkelliki, bunlarının çekilimelerini buzgallıkı sebebidin tizimliki kirgüzülgenliki, zor kölemlik tiz yük tuş şirketinin yana Amerika'da işlep çıkarılgan mahsulatlarını Rusya'ya tuşuqallıkı bayan kılıngan. Amerika Saudi Ministerliğinin nazarat kılıdığan tizimliki kirgüzülgen şirketler aldı bilen çoğum icazetnamege erişken dinkin, andın Amerika'nın mahsulat ve teknikilerini başkalarına yetküzeleydiken. Ama yukarıda tilge ilingan icazetname tasdiqlanmasligi mümkün iken. Eksportni icra kılışkı mesul Saudi Ministerliğinin yardımcı ministeri Matthew Axelrod bayanat ilan kılıp, Amerika'nın kesbi bilimleri bilen Xtay armiyesinin uçukçularını meşiklendirişinin aldığını eliş ve Amerika teknikisinin Rusya ga yordam berishining oldini olish Amerikaning davlat bexatarligini kuchaytirdi degan. Xitoy mablag' solgan oltin koni hujumiga uchrab 6 Xitoy o'ldi. Kongodagi Xitoy mablag' solgan bir oltin koni hujumiga uchrab 6 Xitoy o'ldirilgan. Fransiya xalqaro radiosining xabar qilishicha, Kongo Demokratik Jumhuriyatining sharq-shimoliy qismiga joylashgan oltin boyligi mol bo'lgan Ituri o'lkasidagi bir oltin koni 3 iyul qurolli kishilarning hujumiga uchrab oz deganda 4 Xitoy o'ldirilgan. Amerika ovozining xabarida bo'lsa, hujum qilg'uvchilarning 6 Xitoy kon ishchisi va 2 Kongo askarini o'ldirganligi, yana 2 kon ishchisini tutqun qilganligi, ularning taqdirining hozirgacha noma'lum ekanligi qayd qilingan. Fransiya axborot agentligi yerlik manbalardan egilishcha, çarşamba kuni Xitoy koniga hujum qilgan qurolli tashkilotning ismi Kongo taraqqiyot hamkorlik jamiyati bo'lib, bu tashkilot Lindo qabilasining manfaatini qo'g'dash va qarshi tarafdagi Xema qabilasiga qarshi turish uchun kurash qilayotganligini jakarlagan. Fransiya agentligining bildirishicha, Kongoning Ituri o'lkasi va uning janubiy qismiga joylashgan yana bir oltin boyligi mol bo'lgan janubiy Kivu o'lkasida kon rayonlari va oltin toshuydigan mashinalarga qaratilgan hujum daim yüz berib turadi ekan. Xitoy Kongoning asosliq mablag' solg'uvchisi bo'lib, nurg'un Xitoy shirkatlari Janubiy Kivu o'lkasida oltin va boshqa konlarni qazgan. Bu Xitoy shirkatlari foydasi yuqori bo'lgan kon sanoatiga yetakchilik qilayotgan bo'lib, yerlik xalq bilan Xitoy kon shirkatlari o'rtasida oltin qizish to'g'riliq to'qinishlar ko'p yuz berib turadi ekan. BDT'da Xitoydagi inson huquqlari masalasi muzokara qilindi. Xitoyun insan hakları hatırası 4 iyul BDT'de müzakere kılınan bulup, bazı devlet ve teşkilatlar Xitoyunu katlıq tənqid kılgan, yeni bazı devletler Xitoyunu maqtıgan. Amerika vazının haberde bildirilişçe 4 iyul BDT'de Xitoydaki insan hakları meselesi müzakere kılınan bulup, bir saatlik karallik umumi tekşürüş ekvalini müzakere kılış yeryanı da Xitoyunun zor sandiki vekiller ömeki katnaş kuşularga onlarının tavsiyelerinin 70%'ini kubul kılganlıqını ama garip devletleri bergen köp tavsiyelerini qat'iy rad qilganligini bildirgan. Xitoyning BDT Janva bosh shtabidagi elchisi Chen Shu Xitoyning jinoyatlarini inkor qilib, siyosiy maqsaddan kelib chiqqan hamda yolg'on uchurga asoslangan bir taraflama ideologiyalik qarash yoki Xitoyning egalik huquqiga aralashadigan ba'zi tavsiyalarni Xitoy qat'iy rad qiladi deb bildirilgan. Muzokara yig'inida bir qancha davlat va tashkilot Xitoy tarafining pozitsiyasiga raddiya bergan, ammo yig'inning qurilmasi sababli texmo ko'p davlat va tashkilotlar Xitoyning inson huquqlari xotirasini maqtagan.
күчілерінің әйтішіне Қытай үзгіл халды қолдық үшілерге бесім ішілтіп, олардың тәқсім қылынған сөз қылыш вақтыны Қытайны мақташ білен толдырышын тәләп қылған. Пейшенбі күнідікі мұзакиріде Қытайғы бір сәәтлік сөзләш вақтының үштің біріні ішілтішке рұқсат қылынған болып, башқы дөвләтлер вә хөкіметке тәвә болмаған тәшкілатларға жәмі 20 минутлы сөзләш вақты берілген. Amerika elçisi Michelle Taylor xalqara jamiyatning inson haqlari va asosiy erkinlikni hurmat qilishga to'xtamay chaqiriq qilishiga qaramay Xitoy harakat qo'llanishni rad qildi va qarallik umumiy tekshirishda o'tirg'i qo'yilgan nurg'un qurilma xarakterlik tavsiyalarini rad qildi degan. U yana Sharqiy Turkistonda irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarning yuz berayotganligini qayta ta'kidlagan. Angliya elchisi Simon Manley Xitoyni ayiblab, Xitoy bugun Angliyaning har bir tavsiyasini rad qildi degan va Xitoyning bunda qilish orqali o'zining ig'ir inson haqlari dafsandichiligini e'tirof qilishni rad qilganligini va yana bir qatim BDTning Sharq Turkiston haqidagi nufuzliq baholash dokumentini qonunsiz, inobatsiz ekanligini jakarlashga uringanligini, ammo reallikning undoq emasligini ta'kidlagan. Rossiyaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi vakili bo'lsa, Xitoyning qarallik universal tekshirish masalasiga ijobiy pozitsiyada bo'lganligini maqtagan. Hürmetli körmeler, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertik programımızı görüşürüz. Aman bol gayesler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.